بسم الله الرحمن الرحيم. الكتاب الثاني من الدروس النحوية. الدروس النحوية كتاب دان إكينش بولم إكينش نحو دان مبني في اللارجة دائر مشق ومثال لربلن تنشب بتمس. أمثلة للماضي المفتوح. فتخلي ماضي فعل üçün misallar. Ma'nolari bilan tanishib ketamiz. Akala yedi. Shariba ichdi. Labisa kiydi. Qoma o'rnidan turdi. Qa'ada o'tirdi. Bu tikka turgan kishiga nisbatan, jalasa o'tirdi, yotgan kishiga nisbatan ishlatiladi. Nama uxladi, istayqoza uyg'ondi. Lil madil madmumi. Zammaga mabni bo'lgan moziga misollar. أكلوا، شربوا، لبسوا، قاموا، قعدوا، جلسوا، ناموا، استيقظوا. Barchasi yuqorida o'tgan fe'llarning ko'pligi hisoblanadi. للماضي الساكني sukunga mabni bo'lgan mozi uchun misollar. Akalna yedilar muannasda. Sharibna ichdik. Labista kiyding. Qumtu o'rnimdan turdim. Qa'attu o'tirdim. Jalastuma o'tirdingiz ikkingiz. Nimtum uxladingiz. Istayqoztunna sizlar uyg'ondingiz muannasda. Lil amril mabniyya ala sukuni sukunga mabni bo'lgan amr uchun misollar. Uskutna ya nisa'u. Wasghina. Ey ayollar, jim turinglar va quloq solinglar. Oq'ud o'tir, tanabbah ogoh bo'l, ihzar hazir bo'l, hushyor bo'l ma'nosida. Lil amril mabniyyi ala hazfil alifi alifni hazf bo'lishiga mabni bo'lgan amr uchun misollar. Bu yerda alifdan murod alifi maqsura. Ixsha qo'rq. Irdo rozi bo'l. Ibqo qol. Taharra qasqil. Tanahha chitlan. Lil amril mabniyyi ala hazfil wawi vovni hazf bo'lishiga mabni bo'lgan amr uchun misollar. Ud'u chaqir. Ug'zu hujum qil. Udnu yaqin bo'l. U'fu avf qil. Urju rivojlan. للأمر المبني على حذف الياء
yoni hazf bo'lishiga mabni bo'lgan amr uchun misollar: irmi ot, imshi yur, istavi to'g'irla, irtaqi taraqqi et, i'tani g'amxo'rlik qil. للأمر المبني على حذف النون نن حذف بولشجة مبني بولجان أمر أجن مثالر إفحما سز إكينجز تشنين إفحمو سزلر فهم لنجلر إفحمي sen tushun muannasda. Oktoba yozing siz ikki kishi. Oktobu yozingiz siz ko'p kishilar. Oktobi yoz sen bir ayol. Lil amri al mabni ala al fathi fathaga mabni bo'lgan amr uchun misollar: uqudan albatta albatta, o'tir. Tanabbahanna albatta albatta, ogohlantir. Istayqadhanna albatta albatta, uyg'on. Ihtarisanna albatta albatta, qo'riqla. Ihzaranna albatta albatta, ogoh bo'l, hushyor bo'l. Lil mudori'il mabniyi alal fathi fathaga mabni bo'lgan muzoriga misollar: layaq'udanna albatta albatta, o'tiradi. Layatanabahanna tanabbaha yatanabbah, la yatanabbahanna albatta albatta, ogohlantiradi. La akidanna albatta albatta, sindiraman. La yusjananna albatta albatta, qamaladi, ya'ni zindon band etiladi. La yazhabanna albatta albatta, boradi. Lil mudori'il mabniyi ala sukuni sukunga mabni bo'lgan muzori uchun misollar: yatarabbasna kutadilar, jam muannas. Ya'kulna yeydilar, jam muannas. Yaktubna yozadilar, jam muannas. Yalidna tug'adilar, jam muannas. Yuaddibna odob beradilar, jam muannas. Tamrin مشق. ميز أصناف الأفعال المبنية من هذه الجمل. بو جملة لاردان مبني في اللارنا سنف لارجا أجرتين. لا خاب من استخار، كم استخار قلسة. Muvaffaqiyatsiz bo'lmadi. Vala nadima man istashara, kim maslahat so'rasa, maslahat qilsa, nadomat chekmadi, pushaymon bo'lmadi. Astaizu billah fallazina hajaru va ukhriju min diyarihim وعوذوا في سبيلي
وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار. هجرات قليان كشلار وأوز ديارلاردان چقرلگنلار mening yo'limda aziyat chekkanlar va urushganlar va o'ldirilganlar, albatta ularning gunohlarini kechiraman va ostidan daryolar oqib turgan jannatlarga albatta kirg'izaman. Keyingi آيات آل عمران 200-چه آيات اكن يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ای ایمان کلترگنلر صبر قلینلر و صابرو صبر الى غالب کلینلر و رابطو و کرشک بل باغلب ترینلر و اتقوا الله va Allohga taqvo qilinglar, shoyatki sizlar yutuqqa erishsangiz. Ittaqillaha was'a fil khayri va'mur bil ma'rufi wanha anil munkar. Allohga taqvo qil. Yaxshilikka harakat qil, amru ma'ruf va nahi munkar qil. Qulta fa sami'tu va amartum fa ata'na. Aytding, eshitdim. Buyurdingiz, itoat qildik. Astaizu billah, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi. Sizlar ummatning yaxshisi bo'ldingiz, odamlar uchun chiqarilgan. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi. Biz unda, ya'ni Tavrotda ularga bitib qo'ydik, ya'ni farz qildik. Jonga jon deb. Ya'ni qasos oyati. Kul mashtahayta والبسن ما تشتهي الناس. خخلگن نرسنگن یه. آدملر خخلگن نرسن البته کی. اخبرا بما رأيتما. اکینگز کرگن نرسنگز حق ده خبر برین. وقول ما سمعتما. Ikkingiz eshitgan narsangizni so'zlang. Fal yus'alannal qailu amma qala. Albatta aytuvchi kishi aytgan narsasi haqida albatta so'raladi. Wala yazuqannal kadhibul
vibala. Va albatta yolg'onchi yomonlikni, ya'ni jazoni tatib ko'radi. Astaizu billah. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. طلاق قلنجان أيالر وزلارن 3 قروء مقدار دا كتب تردلر. أنزل الناس منازلهم. أدملرن أوز manzillariga tushiringlar. Avfu bi ahdillahi iza ahadtum. Allohning ahdiga vafo qilinglar agar ahd qilsalaringiz. E'tiboringiz uchun rahmat.